Kıskaç eslatma. Sankt-Peterburg-Moskva. Moskva-Sankt-Peterburg yönelişindeki taksi hizmetleri. İkromaka, telefon rakamları kör yapsınlar. Cüdeyem iş onçlu. Ne mu üçün tavsiye kıl yapız bu gün sonunu? Çünkü cüdeyem köp yurttaşlarımız harkıl saytlardan oluşattı. Pasredniklerle uçuraşadı. Pasredniklere ise öz manzilige eltip koymaydı. Vah okazı, vah okazı cüdeyem köp muammolu. Dolayısıyla birinci koyul öz oborup öz opkeladı. Bemal o hizmattan faydalanışıyla mümkün. Biz bunu tavsiye kılamız. Assalamu alaikum, kadirli vatandaşlar. Slavlanma Rahmon Rustam. Bugün videorolik judayam ko'pchilik kutuvdi, ayniqsa o'zim kutuvdim. Demak, hozir kvartiraga kiramiz. Kvartira tugadi remonti do'stlar. Ichkariga kirib, hozir polni hamma narsani o'zingizlar ko'rasizlar. Yana ko'pchilik yozyapti. Rustam Rahmonov promotorlar tushdi, kontenting o'zgardi, boshqacha bo'ldi. Do'stlar, biz o'ylab-o'ylab oxiri shu qarorga keldik. Biz endi vapshe boshqacha kontent qilamiz, ko'proq o'zimizni, hayotimizni ko'rsatishga harakat qilamiz va aytadiku, siyosat ko'p narsadan endi chekaganmiz. Endi faqatgina ijod qilamiz. Yumor, hayotiy vloglar va hokazo va hokazo. Mana shu yo'nalishda biz tanlashga qaror qildik. Janjol, panjol bu narsalarga aralashmaslikka harakat qilamiz. Hozir kvartiraga kiramiz do'stlar. Ko'rasizlar hammasini o'zingizlar. Albatta like qo'yinglar, chunki judayam katta mehnat qildik buni. O'zingizlar hozir ko'rib baho berasizlar, ketdik. Men bilan birga aziz avtoanaliz kanalining admini Fyoda chiqmaymiz 3-chi etajga. Yana bir narsa aytib o'tmoqchiman. Bundan oldin ham video rolik ko'rsatdik, 5 millionlik remont deb. 5 million do'stlar, 2-ta kvartiraning remonti. Meniki bilan o'sha kvartiraning. Shuning uchun 5 million deb sarlavha qo'yilgan. Demak, hozir u kvartira mani yaqinimniki edi. Hozir endi mani kvartiram tayyor bo'ldi. Hozir kiramiz, ko'ramiz, vaqtcha. Shedevr. Siz ham shuna kirganda o'zingiz fikringizni aytasiz. O'zingiz fikringizni aytasiz. Qanday chiqibdi, nima bo'libdi? Lekin aytadiku, o'zimni mana orzuyimdagi kvartirani qildim-da. Bu narsa mani miyamda bor edi. Eng muhimi aytadiku, kattalar yaxshi niyat, yarim davlat. Yaxshi niyat qilib shu kvartirani qurdik, qildik. Stili, boshqa narsasi hammasini o'zi ichkariga kirib ko'ramiz. Qani bo'lmasa. Ketdik. Eshik вообще бомбический. Bu eshikni Zver eşik dedik. Bu eşik 40 bin rublüye düştü. Hoş görürsünüzler. Kanalıge kaçı? Seyf'den bu seyf. Bu şuma izolyatsiya haması bu. 1, 2. Bana dursa kanalıgeni karayla. Bana kaç aylık kanalıge. Vapşi. Özü pülümüz yok. Yes. Salamu aleyküm aga. Salam, salam. Kafiyatla. Aga körüşke geldik. Endi o'zgina siz ta'rif beringda. Qanday? Vapshe. Mana bu eshikni ko'ryapsizmi do'stlar? Bu vapshe boshqacha hozir mana. Bu как раз o'rtasi stiker. Qanday? Eshikka nima deb baho berasizlar? Bu eshik vapshe qanday? Chotka mi? Endi qaranglar. Tepani qaranglar. Hozir buni yopay, yanada boshqacha ko'rinadi. Mana tepani qaranglar do'stlar. Mana bu narsalarga e'tibor bermaysizlar, chunki bu yer polnisi shkaf bo'ladi, hali xudo xolasi. Bu jarayonlarda ham shkaf ko'rsatamiz. Bu shkafni ichida qolib ketadi bu narsalar. Bu yerda domofon bo'ladi. Короче, bu yerda yana voha ko'cha voha. Eshik ham chotki tushibdi. Oq. Ha, bir xil bo'lib eshigi. Bu chekalarga ham nima olamiz hali? Yaxshi ko'rsizlarmi? Ko'pchilik akamni tanimadilar. Akamiz Suhayl akani akalar bo'lasiz. Rodnoy akalar. Rodnoy akasi. Lekin Suhayl akadan ko'ra personalroq. Bu narsaga sizni hurmatli obunachilar sirasa qiziqishgan bilaman, xabarim bor bu narsani. Bu yerda kim ishlayapti deydi. Avvalambor assalomu alaykum hammaga.
Rustam Rahmonov obunachilari. Rahmat shunchalik e'tibor berib, biz ishimizni kuzatib kelyapsizlar. Xudo xolasa, kuzatib boringlar, keyingi videolarimizda biz Rustam Rahmonovga bir sürprizimiz bor, sürpriz. Xudo xolasa. Sürprizni yaxshi ko'raman, lekin o'zi xabar yo'q hali, lekin nimaligidan. Xarasho, mana do'st so'zmara. Oxirgi shtrixlar qoldi. Hozir ber tugatib bo'lganimizdan keyin yana mayda chudalari bor, ha? O'sha mayda chudalar yana 2-3 kunlik ish qoldi-da. 2 kunlik. 2 kunlik ish qoldi. Mana ugaloylarga, ugaloylarga yopishtirish, lyustra ilish, shunaqa ishlar. Mana shunaqa mayda chudalar ishlar qoldi. Xudo xolasa, bular sanani qilib bo'lgandan keyin yana bir marta ko'rsatamiz. Lekin eshik aga o'zi qo'ydi eshikni. Eshikka o'zingizlar baho beringlar. Bilmayman, menga вообще yo'q degan. Seriyoz. Men bunaqa chiqar deb o'ylamadim. Ha? Mana. Shu mashina turadi eshik. Bo'lsa shuni yo'qlar. Вообще. Bu tepaya mana shu elementni juda ham zo'r chiqdi. Mana bu tarafdan turib bu yoqni ko'rsatinglar, pardon. Mana bu yoqda. Bir do'stlar spalni xudo xolasa mana chekan tepa qaraylar qanday yo'q. Bitta nav svetini bir o'zgartiringlar. Yo'q, yana bitta. Vo, mana, mana. Ha? Вообще. Idealni. Bilmayman, buni miyamizda tuzib chiqib keyin qildik-da. Xudo xolasa hammasini o'zingizlar ko'rasizlar. Aka, o'zingiz bir ekskursiya qiling. Bu koridor do'stlar, koridor bitdi. Hali xudo xolasa mana shu bu tarafni polnosti shkaf qilamiz. Bu shkaf где-то 200 mingga tushar ekan mana. Mana shu yerdan boshlab, mana shuni ham boshlab, tualetni, nima, xonnonni, hammomgacha polnosti shkaf bo'ladi. Ema berdi, ну, tepalarigacha, короче, shkaf bo'ladi bu narsani. Keyin qilganmiz aka ko'rsatamiz. Hammomni ham bir ko'rsatsangiz aka. Bismillah deb kiramiz mana. Mana hammomda dushovetimiz tilar ilingan. Xudo xolasa bu yerga stiklar olib kelsak, oyna shkafi bilan uni qo'yamiz. Bu yerda rakovina bo'ladi ustida. Do'stlar, hozir bir narsa aytay. Mana bu kir mashina Ustrenddan do'stlar, Ustrenchilar katta rahmat. O'zlar ko'rib turibsizlar, juda ham ideal o'tirdi bu yerga. Вообще, от души rahmat. Bu adashmasam telefonlar ham boshqariladi. Do'stlar, qisqacha eslatma, men YouTube'da o'zimni GIF konkursimni qilyapman. Ko'pchilik Instagram'da qilgan, lekin YouTube'da hali hech kim qilmagan. Buni birinchilardan bo'lib boshladik. Demak, meni kanalimda GIF konkurs bo'ladi. Bunga faqatgina 50 ta sponsorlarga joy bor. Bu sponsorlar, masalan, siz blogger bo'lsangiz, yosh blogger bo'lsangiz, podpishchik ko'paytirmoqchi bo'lsangiz, bu GIF konkursimizda qatnashing. Albatta telefon nomerlar bo'ladi. Nimaga tushunmagan bo'lsangiz, mana shu telefon raqamlarga telefon qilishingiz mumkin. Shu bilan bir qatorda hozir men vizualni tushuntiraman. Demak, qaranglar, sizlar yosh blogersizlar, ha, yosh blogger. Katta blogerda reklama sotib olyapsizlar. Deyarli 20 ming rublga. Katta blogger sizni reklama qiladi kanalingizni. Bundan nechta podpishchik o'tadi? Noma'lum. Ну, garanti yo'q. Lekin meni GIF konkursimda qatnashsangiz, GIF konkursda qatnashsangiz, deyarli shu pul, deyarli mana shu pul 20 ming. Lekin men o'zimni o'quvchilarim uchun Ustrend onlayn maktabini o'quvchilari uchun 15 ming qilaman. Agar siz o'quvchi bo'lib, birinchi 2000 rublga, mana 1990 rublga mana onlayn darsligimni olib qatnashsangiz ham siz bu yerda plusda bo'lasiz. Demak, tushunyapsizlar-a? Men sizlarni kanalingizlarga, o'zimning kanalimdan sizlarni kanalingizlarga 5000 ta obuna chiqib beraman. Hammasi tushunarli deb o'ylayman, hisobladim. Telefon bilan ham boshqariladigan kir mashina. Kir mashinani ustiga rak yo'natishadi, qo'l yuvadigan. Uni tepasiga esa shkaf, oynalik shkaf bo'ladi. Ichiga har xil narsalar qo'yamiz. Mana bu narsani o'zgartiramiz, boshqachasini qo'yamiz. Sushilkani ensizroq. Bu yerga iladigan narsalar. Ну, то есть ванна mana shunaqa ko'rinishga ega hozir kunda.
ko'rsatsangiz. Xullas, mana bu unitas kakras o'zimga moslab bo'ldim. Demak, ну, unitas mana podvisnoy, osilib turadigan unitas. Nimasi ham mana quloqi ham sekin tushadi. Spetsialna do'stlar, bu tarafga zaryadka qo'ydirdim. Telefon zaryad qo'yishga. Kirib olib o'tirib telefon o'ynar. Bu tarafga gigiyenichki dush, lekin bir narsa hisobga olmayapmiz aka, gigiyenichki dush bo'lgandan keyin bu yerga kichkina rakvina ham bo'lish kerak edi deymanda, qo'yishga. Unda qisilib qoladi rakvina. Qisilib qoladi. Lekin bu yerdan chiqib yaqinlar ekan. İçkanını açıp bir ko'rsatsangiz o'zingiz yana bir marta. Hojatxona ham tayyor. Mana hojatxonaning ichi bu yerda hamma narsa bor. Boiler agar suv mabodo issiq suv bo'lmasa, boiler bor, filtrlar, hamma issiq suv, sovuq suv hammasi joyida. Tepada esa ventilyator. Nima har xil havolarni o'ziga tortib ketadi. Buzulgan atrofni. Ha, to'g'ri, buzilgan havolar tortib ketadi. Havo dozalab turadi. Xudo xolosa. Yana hozir bir narsani ko'rsataman. Mana hozir eshiklarni, yo'q, o'tiring, faqat bir eshiklarni ko'rsataylik. Bu yerda qanday chiqdi? Yurtdoshlar o'zi baho bersa, mana do'stlar, eshiklar hammasi klassika. Fakat kuhnenikini oynalik kıldık, izarlikini oynalik kıldık. Bugün ama eşikli pat klasik akılın ya. Fakat kuhnenini hem görsatacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Bu dostlar, kuhnede sizlere bir antika narsamız var. Kedilerine. Bu var bir şey. Bu hotunumun ideyası. Aynen. Nümit sarkıladı. Oynanı içige. Ramkani ichiga o'ynatilgan. Ha. Mana shu narsani qildi. Akamiz esa bu narsani idealni qilib mana yopishtirib berdi. Juda ham yoqdi mana shu narsa menga. Вообще shikarni. Tepaga plintuslar yopishgan. Bu yerda do'stlar kuxni kelish kerak. Kuxni kech qolyapti. Xudo xolosa tez kunda kuxni kelsa, kuxni ham qo'yilsa вообще idealni bo'ladi. Bu yerda kabel kanal bo'ladi. Devoldu içinden numaralarda, sımlarda ötkızışı mümkün bahsedi. Çünkü bir yer, numara... Bozlu kavot karıcı. Bir yer teşhiş mümkün bahsedi. Mümkün bahsedi. Çünkü kabel kanal, ibta televizör edin adı. Televizörlerden post kürtetemiz. Üçte televizör ucu bu. Bitası kuhnege, bitası zalga, bitası fange. Demek, manşanlar görünüşke ege. Bizi, numara sanguları kuhnemiz. Böyle durdu özüyle. Güzelim çoğuruz. Loğuklu olsa bir gibi de stol koyarız. İki tane stol. Pol. Çoğuylu. Pol da uşağı etkenim değil. Sizce ahırda çıkıp işimizden aldım. Zatırkasını kılıp. Zatırkası bu kalıp oldu. Çiz takılıp, tapşırıp. Çıkıp da olası. Balkon hemen arsa koyuluyor. Prost olsun bir de ilişkili instrumentler turuptu. Balkonda hem instrumentler. Kulas balkondan tayyor. Kraska kılıngan, pol kerilgen. Hamar arsa tayyor balkonniki. Endi esa do'stlar, hozir zalga kiramiz. Alo. Do'stlar, bu esa zal. Ketdik. Zalda nima ishlar qilindi? Pol. O'zim tanladim. Вообще idealni pol, mana shu laminat bu. Rangi ozgina oq bilan yashil kak balkonga qilingan. Mana do'stlar, 3 ta televizor, bittasi spalniki, bittasi kuxniniki, mana bu kattasi zalniki. Aboy yopishtirildi, hamma narsa qo'yildi. Tepada ko'rib turibsizlar, mana bu svetilniklari, tepanalichniklari, konditsioner o'rnatildi. Konditsioner ozgina pastga tushadi. Pol nimani berdi? Parda ilingandan keyin mana bu yerda svet yonadi. Bu вообще boshqacha chiqadi. Mana ko'rib turibsizlar. Yondirib o'chiraymi? To'xtaymi ko'rsam? Yo, bo'ldi. Ha? Qo'yamdaydi. Mana. Bu yerda yondirib o'chirsa bo'ladi. Bu zalni svetlari pultlimi? Pultli. Pultliga. Bu zalni svetlari pultli. Mana bularni alohida yondirsa bo'ladi. Buni alohida yondirsa bo'ladi. Xullas
Вообще, eşikde karayla zaldan yopulsa kane görünadı. Kezdim taşım. Düsa, bana eşik. Вообще. Bu tepası halı nima böyle adı? Hamle içe koyuladı ki yopulsa. Ya faramızın aha. Ha, şunaqa. Burca ugaloqlarni qo'ygandan keyin ki uni qo'yib yuboramiz tepaga. Naqa ko'rinishga ega. Endi esa do'stlar, ketdik spalniga. Do'stlar, mana spalniga kirib kelyapmiz. Keling, keling. Вообще. Bu yerda, bu yerda ham mana hoz. Bun, bun nargisi. Burcha ketdi. Ha, bo'ldi mana. Bu yerda ko'rsanglar, pardalaydigan nishada ham svet qo'yildi. Patologam yonadı, lakin bakarak öz çöndürün nima böyle patologla. Mabella bana o patologta, bunu neticinde patolog bugün bol işten aldın, svitadiot koyduk, yakıp kurduk, yandı. Nu, lakin bitkenden iki gün, başta bir tomonda svitadiotumuzu bitti rengi yonmadı. Dostlar, o yok bulurlar, yakışlar tekşirip, iki gün yapıyorlar. Bana düzge baş ağrı buldu, şunlar sana bir anı aç, tekşirdik. Endi natijani o'zi ham ochamiz. Mana shita do'tni almashtirganimiz ekan, ishlab ketadi xudo xolasa. Bel vobshe zo'r yonadi. Hozir yonmaydi? Yo'q, hozir uzib qo'yganman. Hozir uzib qo'ygan. Lekin bel zo'r yonadi, har xil rangda, har xil nastroyenada yonadi. Vobshe bu ham shu qilinadi. Keyin yana oxirgi finishingni ko'rsatamiz. Demak, do'stlar qaranglar, yana mana bu Batareylarda atapleyen hem özdenikini kraska koyduk, yani olup götürmedik çünkü şu eskisi Türkiye'm normaldi, bir de pardala buladı, körüme getirdi. Tem böyle bu metalitski yaxshi istadi. Ha, metalitski yaxshi istadi. Hozirgi savremenniklar alimdan ko'ra yaxshi istadi bu. Doğru. İyi bir mebeller tahminen qanaqa bo'lishini mana ekranlarda ko'rib turibsizlar. Aynan Spaniyaning mebellari. Hali spalni mebeli kelgandan keyin, keyin kuxnani mebeli kelgandan keyin yana bir abzor ko'rsatamiz. Agar kattaroq ma'lumot aytayapman-ku, o'zimni orzuyimdan ham ko'ra yaxshiroq chiqdi uy. Juda ham xursandman chunki mening hammaga nasib qilsin mana shunaqa yaxshi chiroyli hammaga nasib qilsin. Yana bir narsani aytib o'tmoqchiman. Bu hamma svetlar hammasi pul bilan boshqariladi. Uyda shunaqa xaridga shunaqa berdi. Uyda hamma xonalari pul bilan boshqariladi svetlar. Qay professional ustolar deganda men endi tushuncham vaqti o'zgardi. Aka, sizni professional deb hisoblayman. Qanday drama? Вообще ideal. Zer. Endi ozgina koridorda suhbatlashaylik. Endi o'zingizni fikringizni aytsangiz, qanday qiyinchiliklar bo'ldi kvartirada, nima gaplar, nima so'zlar? To'g'ri, eshik masalasi mening xatoim. Eshik bu yoqqa ochiladigan bo'ldi, bu kichkina mellich. Hatto hamma narsa kiryapti, sig'yapti, bemalol kiryapmiz, to'g'ri. Aytsa bo'ladi. Shu narsani ham to'g'rilasa bo'ladimi? Qiyinchiliklar nima deb bo'ldi aka kvartira masalasi remonti? Qiyinchilik hali joyiga kelganimiz yo'q. Aha. Qiyin joylarga kelganimiz yo'q. Qiyin joylari qachon sizga topshirib turgan paytimizda bo'ladi. Ha. Hali biz shetdamiz. Ha. Endi oson ishda o'zi yo'q. Rustam, har bir ishda o'ziga yarasha qiyinchiligi bor. Hatto kamchiligi bo'ladi. Ish bor joyda xato bor. Homestaymganda xato qiladi. Uncha kamchiliklariga uzr. Ya, agar vaqtga aytayapman-ku. Pahlavon sizga yoqdimi kvartirada? Ha? Zakon, ne? Bu kirimda birinchi kirganimda qattiq xafsala qilishdi. Shuda. Вообще, mana agar realni yoqdi, hali uy tugagani yo'q, lekin unga uyga bilin, uyga qanaqadir o'zgarishlar kirib, вообще patologni qarang agar, patologni. Uyga kirasiz kirganda nastroyeniyada eshikni qarang. Kirasiz uji nastroyeniyada agar. Bu xitoyliklar mı, yaponlar da, bu bekorga ular umni bo'lgan ekan vaqtiga. Joydan yutishatdi bu narsa. Ha, joydan yutadi. O'zi eshik buni ochilsa, ko'p joyda olib qo'yadi. A buni mana. Hali mana bu ugaloqlar, hali derazalarda ugaloqlari, va hali nima desam bo'lar, lyustralar osilishi bor hali. Bular hammasi tugagandan keyin mebellar bilan xudo olsa yana bir marta ko'rsatamiz. Keyin yana o'zingizlarning fikrlaringizni kommentariyaga yozinglar. Nech pul ketganini
Agar sizlarga qiziq bo'lsa, hammasini ko'rsatamiz. Necha pul ketganini, nima, necha pul turishini. Masalan, pol, obshi pol necha pul turadi? Bu yerda ketgan narsa to'pli pol, shumoizolyatsiya, ну, плиточный клей, плитка, плинтуслар, hammasi necha pul bo'ladi? Hammasini hisoblab beramiz. Agar sizlarga qiziq bo'lsa bu narsalar. А так финишный прямой уже Nuvaysan oxirgi narsalar qolyapti. Agamiz bilan dushanba kunmi ertaga? Xudo xolasa ertaga. Ertaga. Ertaga dushanba. Borib narsa olib kelamiz. Ertaga xudo xolasa borib polni yana shu qolgan mebellarni sotib olib kelamiz. Shu narsalarni o'rnatamiz. I xudo xolasa men va'da qildim. Yaxshi stol borib o'tirib nishonlaymiz aka. Ha. Xudo xolasa. Hadak ishingiz uchun rahmat. Suhayl akani ham hali ko'rgan paytim adelni rahmat deb qo'yaman. Do'stlar, agar kvartira remont qilmoqchi bo'lsangiz yoki sizlarga ish kerak bo'lsa, ekranlardagi nomerlarni ko'ryapsizlar, bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Ustoz Suhayl nomerlari. Xudo xolasa, bu yo'nalishda ham katta bir kampaniya qilishga harakat qilamiz. Xudo xolasa. Hadak zo'r. Piling. Aboylarni qarang, aboylar. Hali hali u sizga vaqtli u. Hali vaqtli. Hali, vaqtli. Hali vaqtli. Keyingi videolaringizda o'sha boy aytganimdek surprizimiz bor. Xudo xolasa. Bo'ldi, kutaman. Surprizni kutamiz do'stlar. Agar surpriz nimaligini bilsanglar, kommentariyaga yozinglar. Bilmasanglar do'stlar, balki taxmin qani yozishingizni bilishingiz kerak. Obunachilaringiz. Yaxshi. Hammaga rahmat. Ushbu video rolikni ko'rib turgan bo'lsanglar, do'stlar, endi mavzumiz, tematikamiz o'zgaradi. Ko'proq mana shu biznes tematikalarida ko'proq o'zimizda hayotimiz, qanday qilib qilgan xatoliklarimiz, mana shu mavzularda ko'proq video qilamiz, o'ylaymanki, bu narsalar sizlarga yoqadi. Salom, rahmat, Rustam edi. Kelgusi video roliklarimizda ko'rishguncha, xayr, omon bo'ling.